Hamda Galatasaray so'ragan do'stlarimiz, bularni variantlardan kelgan. Mana bu необычный futbolkalardan, bazaviy futbolkalardan kelgan, o'rtoqlar. Barselona, Barsa Doberman hamda bazaviy futbolkalardan Manchester City so'ragan do'stlarimiz, Manchester Citydan kelgan hamda bunaqa необычный ko'ylaklarimizdan bemalol do'konimizga kelib, Arsenallardan ko'rsalaringiz bo'ladi, qadrdonlar. Mana bunaqa variantlari bor. Do'konimizda variantlarimiz juda ko'p ana. Brendiga so'ragan do'stlarimiz, BMW so'ragan do'stlarimiz hamda anaqa zallarga chiqamiz, aka, пляжовка bir narsalar bo'lsin degan do'stlarimiz, mana bunaqa пляжовочный anaqa narsalarimiz bor. Nike bor. O'rtoqlar, mana bunaqa необычный Jordanlardan kelgan, zallarga kiysangiz bo'ladi, ko'cha kuyga hamda anaqa холодок material so'ragan do'stlarimiz, bulardan kelgan.